Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Onlayn darsimizga xush kelibsiz. Bugun Milliy g'oya O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi fanidan navbatdagi onlayn darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuni men gumanitar fanlar kafedrasi dotsenti Abdurayim va Muqaddas Ergashevni olib boraman. Mavzumiz globallashuv davrida axborot makoni va g'oyaviy mafkuraviy kurashlar deb nomlanadi. Bugungi mavzumuzni quyidagi rejalar asosida olib boramiz. Birinchisi globallashuv. Globallashuv axborot makoni, axborotlashgan jamiyat tushunchalarining mazmun mohiyati. Ikkinchi, g'oyaviy tahdidlar va ularning yo'nalishlari. Uchinchisi, yoshlarda ma'naviy mafkuraviy immunitetni ma'naviy ma'rifiy omillari deb nomlanadi. Darsimizni globallashuv tushunchasiga izoh berish bilan boshlaymiz. Globallashuv turli mamlakatlar iqtisodi, madaniyati, ma'naviyati, odamlari o'rtasidagi o'zaro ta'sir va bog'liqlikning kuchayishidir. Globallashuvga juda ko'p ta'riflar berilgan. Globallashuv atamasini tilga olganda olimlarimiz quyidagilarni nazarda tutadilar. Transmilliy korporatsiyalar faoliyatining nihoyatda kengayishini, dunyoda yagona moliyaviy bozorning shakllanishini, etnoplanetar kosmopolitik tafakkurning shakllanishini, mamlakatlar hayotiga kuchli ta'sir ko'rsatuvchi xalqaro tashkilotlarning paydo bo'lishini, aholining xalqaro migratsiyasi, miqyoslarning g'oyat kengayishi, internet tarmog'i, televideniya, radio tufayli turli mamlakatlar madaniyatlar, millatlar o'rtasida muloqotlarning keskin tezlashuvi va ko'payishi, hududlar aro murakkab iqtisodiy o'zaro ta'sirlarning vujudga kelishi, madaniyatning vesterinlashuvi, ya'ni g'arblashishi, iste'molchilik madaniyatining yoyilishi, ingliz tilining global til sifatida keng yoyilishi nazarda tutiladi. Globallashuv berilgan ta'riflarni ichida fransuz tadqiqotchisi Bandining ta'rifida globallashuv jarayonlari 3 o'lchovli ekanligiga alohida urg'u beriladi va eng maqbul ta'rif deb belgilangan. Birinchisi, globallashuv bu muttasil davom etadigan tarixiy jarayondir. Ikkinchisi, globallashuv bu jahonning gomogenlashuvi va universallashuvi jarayoni. Uchinchisi, globallashuv milliy chegaralarning yuvilib ketish jarayonidir. Bugungi murakkab globallashuv sharoitida bugungi kunda hayotimizga axborot, axborotlashgan jamiyat degan tushunchalar kirib keldi. Axborot tushunchasiga ta'rif beradigan bo'lsak, axborot lotincha information so'zidan olingan bo'lib, tushunmoq, bayon etmoq ma'nolarini anglatadi. Axborot zamonaviy fan va siyosatning asosiy tushunchalaridan biri hisoblanadi. Dastlab kishilar tomonidan og'zaki, keyinroq yozma yoki boshqa shakllarda uzatilgan ma'lumot ham deb qaraladi. 20 asrning o'rtalaridan boshlab insonlar aro inson avtomat, avtomat avtomat o'rtasidagi ma'lumot hamda hayvonlar va o'simliklardagi signal almashinuvi, hujayradan hujayraga muayyan belgilarning uzatilishi va shu kabilarni anglata boshlagan. Ijtimoiy hayotga tatbiqan axborot kishilar, predmetlar, faktlar, hodisalar, jarayonlar va shu kabilar haqidagi ma'lumotlar majmuini anglatadi. Axborotga yana ta'riflar beradigan bo'lsak, axborot bugungi globallashuv asrida axborotga bo'lgan talab har qachongidan ko'ra kuchayib boryapti. Shunday ekan, xolis va haqqoniy axborotlarni tarqatish, ommani bu mahsulotga bo'lgan ehtiyojini qondirish har qachongidan ko'ra bugungi kunda juda ham dolzarb ahamiyat kasb etyapti. Chunki bugungi davrda har birimiz axborot olishga ham, axborot berishga ham
chang qoqmiz. Mana shunaqangi bir davrda yashayamiz. Axborotlashgan jamiyat tushunchasiga ta'rif beradigan bo'lsak, falsafa ensiklopedik lug'atida axborotlashgan jamiyat tushunchasiga quyidagicha izoh berilgan. Axborotlashgan jamiyat ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish, eng avvalo axborot tayyorlash, unga ishlov berish, saqlash va jamiyat a'zolariga yetkazish bilan bog'liq bo'ladigan ishlarga sharoit yaratuvchi jamiyatdir. Axborotlashgan jamiyat tushunchasi 1960-yillarning 2-ikkinchi yarmida paydo bo'lgan bo'lib, uni birinchi bo'lib fanga Tokyo texnologik universitetining professori Hayash tomonidan kiritilgan. Axborotlashgan jamiyat tushunchasining rivojida amerikalik jamiyatshunos olim Bellning Industrial jamiyat davrining kelajagi, ijtimoiy bashorat qilish tajribalari kitoblari muhim ahamiyatga ega. Unda muallif insoniyat jamiyat tarixini 3 asosiy bosqichga, agrar, industrial va postindustrial davrlarga bo'ladi. Bundan tashqari yana juda ko'p olimlar axborotlashgan jamiyat tushunchasiga alohida ta'rif berganlar, jumladan Toffler, Masuda, Castelslarni ham ta'riflarini berishimiz mumkin. Axborotlashgan jamiyatda ish bilan band kishilarning aksariyat qismi axborotni, ayniqsa uning asosiy shakli bo'lgan bilimlarni yaratish, saqlash, qayta ishlash va tarqatish bilan mashg'ul bo'ladilar. Bilimlar va axborot bunday jamiyatlarda ishlab chiqarishning asosiy mahsuliga aylanadi. Axborotlashgan jamiyatda nafaqat ishlab chiqarish, balki turmush tarzi, qadriyatlar tizimi o'zgaradi. Moddiy qadriyatlarga nisbatan madaniy xordiqning ahamiyati ortadi. Aqliy mehnat ulug'lanib keladi. Bilimlarga ehtiyoj ijodkorlikni taqozo etiladi. Bugungi kunda mana shunday murakkab globallashuv jarayonida ommaviy madaniyat tushunchasiga mutaxassislar tomonidan har xil demak ta'riflar berilgan. Ommaviy madaniyat folklor, xalq madaniyati, urf-odatlari, marosimlar va san'atini ifodalovchi tushuncha ham deb qaraladi. Ommaviy axborot vositalarining rivoji bilan bog'liq bo'lgan hodisa ham deb tushuniladi. Ommaviy ishlab chiqarish ko'ngilochar industriya tomonidan yaratilgan, ammo iste'moliga mo'ljallangan madaniyatning sayqallashtirilgan namunalari ko'rinishdagi salbiy holat ham deb qaraladi. Ommaviy madaniyatning qiyofasi quyidagilar bilan farqlanadi. U millati, yoshi, joyi, ijtimoiy xususiyatlarga bog'liq bo'lmagan ommaviy iste'molchilarga ega bo'ladi. Bu madaniyat namunalarini yaratish jarayonining o'zi ommaviy xususiyat kasb etadi. Industriyaning maxsus ko'rinishini o'zida namoyon qiladi. Ya'ni matbuot, kino, televiziya, estrada va turli ko'ngilochar shoularda 100 minglab kishilar band bo'ladi. Darhaqiqat, bugun globallashuv sharoitida insoniylik, ma'naviyat va asl madaniyatga xos bo'lmagan ayrim illatlar o'zining qamrovi, ta'sir kuchi tobora ommaviy tus olishi bilan birgalikda taraqqiyot yo'lidan borayotgan mamlakatlar xalqlarini milliy ma'naviyatiga tajovuz qilmoqda. Ularni zamirini yemirishga, shu ommaviy madaniyat ta'sirida barbod qilishga ham urinmoqdalar. Bunday tahdidlar ommaviy axborot vositalari orqali, hozir ta'kidlab o'tganimizdek, o'sha internet, uyali aloqa telefonlar vositasida, shuningdek insonlarni hayot kechirishi va turmush tarzi uchun zarur bo'lgan iqtisodiyot vositasida ham amalga oshirilmoqda. Bugungi mavzumuzda yana o'sha mafkuraviy poligon tushunchasiga ham to'xtalib o'tadigan bo'lsak, mafkuraviy poligon odamlarning qalbi va ongini egallashga qaratilgan g'oya yoki mafkurani mablag' ham zamonaviy texnik vositalar bilan kuchlantirib, moddiy va ma'naviy tashviqot qurollarini ishga solib, dunyodagi axborot va fikr oqimini o'z foydasi yo'lida boshqarib turadigan bir g'oyaviy markazga aytiladi.
Bu borada O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov tomonidan o'sha O'zbekiston 21-asr bo'sag'asida xavfsizlikka tahdid, barqarorlik shartlari va taraqqiyot kafolatlari asarida bugungi dunyoning mafkuraviy manzarasiga ta'rif berilgan. Bugun o'sha 21-asr qanday kelmoqda? O'zbekistonliklar biz qanday qarshi olamiz va o'sha kirib kelayotgan tahdidlarga nimani qarshi qo'ya olamiz? Degan fikrlarni ilgari surganlar yoki bugun yadro poligonlariga qaraganda mafkura poligonlari xavfliroq deb aytganlar. Bundan tashqari har qanday tahdidlarga fikrga qarshi fikr, g'oyaga qarshi g'oya, jaholatga qarshi faqatgina ma'rifat bilan kurashishimiz mumkinligini ta'kidlab o'tganlar. Bugungi kunda o'sha ma'naviyatimizga bo'layotgan tahdidlar haqida ham birinchi prezidentimiz Yuksak ma'naviyat yengilmas kuch kitobining 3-chi bobida to'xtalib o'tganlar. Ma'naviyatga tahdid, o'zligimiz va kelajagimizga tahdid deb nomlangan ushbu bobda mana shu globallashuv jarayonlariga ta'rif berganlar. Globallashuv bu hayot tarzini tez sur'atlardan o'sishi ekanligini ta'kidlab o'tganlar. Bugungi kunda ma'naviyatimizga bo'layotgan tahdid o'zligimiz va kelajagimizga tahdid ekanligi, bugungi kunda diniy ekstremizm, terrorizm va shu bilan birgalikda missionerlik va prozelitizm holatlari, o'sha islom dinini soxta islomiy g'oyalar bilan tenglashtirishga bo'layotgan urinishlar haqida ham to'xtalib o'tgan. Missionerlik so'ziga ta'rif beradigan bo'lsak, missionerlik lotincha missi so'zidan olingan bo'lib, yuborish, vazifa topshirish, vazifani bajaruvchi degan ma'nolarni anglatadi. Missionerlar boshqa davlatdagi boshqa din vakillari o'rtasida o'z dini tashviqotini olib borish uchun yuborilgan shaxs hisoblanadi. Prozelitizm biron bir dinga ishongan fuqaroni dindan voz kechishiga va o'zga dinni majburan, demak, qabul qilishga to'g'ridan-to'g'ri qaratilgan harakatni anglatadi. Demak, u o'z mohiyatiga ko'ra missionerlikning bir tarkibiy qismi ham bo'lib hisoblanadi. Shu o'rinda bugungi kunda shu mafkuraviy immunitetni kuchaytirish masalalariga ham to'xtalib o'tish zarur. Chunki mafkuraviy immunitet shaxs, ijtimoiy guruh, millat, jamiyatni turli zararli g'oyaviy ta'sirlardan himoya qilishga xizmat qiladigan g'oyaviy nazariy qarashlar va qadriyatlar tizimi hisoblanadi. Shunga ko'ra mafkuraviy immunitet tizimining demak asosiy birinchi elementi bu bilim hisoblanadi. Mafkuraviy immunitet tizimining ikkinchi asosiy elementi esa shunday ilg'or bilimlar asosida shakllanadigan nuqtai nazar, demak baholar, qadriyatlar majmuasidir. Chunki bilimlar qanchalik obyektiv va chuqur bo'lsa, uni zamirida yuzaga keladigan inson uchun e'tiqod darajasida yuksak deb biladigan qadriyatlar tizimi mafkuraviy immunitetning imkoniyatlarini oshiradi va zararli g'oyalar yo'lida mustahkam qalqon bo'lib xizmat qiladi. Va yana yuqoridagilarga qo'shimcha qilib ikki element o'sha mafkuraviy immunitetning uchinchi muhim elementi bilan, ya'ni ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy va madaniy ma'rifiy sohalardagi maqsadlar, mo'jallar tizimi bilan chambarchas bog'liq bo'lib, ana shunday aniq maqsadlar tizimi bo'lmas ekan, inson, millat yoki jamiyat o'z yo'lini yo'qotadi, ham oshkora, ham pinxona mafkuraviy xurujlarga nishon bo'laveradi. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalarini jamiyatni demokratlashtirishda judayam muhim o'rni bor. Ayniqsa 21-asrda yashayotgan zamondoshlarimiz uchun bugungi kunda shu axborotni suv va havodek ahamiyat borligi bejiz emas. Dunyo axborot makoni tushunchasi ong va tafakkurimizga shunday singib ketdiki, dunyo hamjamiyatini haqli a'zosini subyektiga aylanish istagini har qanday davlat va jamiyat fuqarolari mazkur axborot makonida mustahkam o'rin egallashni ahamiyatini bir bugungi kunda so'z bilan ta'riflash qiyin. O'tgan asrni so'nggi 10-15 yilida dunyo miqyosida yuz bergan olamshumul tarixiy voqealardan kelib chiqib, hozir biz yashab turgan 21-asrga
kamtargina axborot asri deb ta'rif berilgan. Bugun televideniya hozirgi zamonda eng ommabop axborot vositasi ekan, kitob, gazeta, jurnal o'qish fursati, internetdan foydalanishga imkon va o'quvi yo'q kishilar ham demak televizor ko'radi. Lekin oynai jahonda namoyish etilayotgan chet el filmlari yoki berilayotgan axborotlarning hammasi ham bizning maqsad va muddaolarimizga mos kelavermaydi. Shuning uchun bugungi kunda yana bugungi mavzumizni bir muqaddima qismida shuni aytmoqchimanki, talabalarimizga bu mavzu yuzasidan juda ko'p axborotlar bor. Seminar mashg'ulotlarida ham mana shu berilgan mashqlarni davom ettirib, bugungi mavzumizni yana keng qamrovda o'rganish uchun bir o'zingizga imkoniyat topasiz deb o'ylayman. O'sha seminar darslarimizni ham kuzatib boring. Masofaviy darslarni hech qachon qoldirmang. Uyda o'zingiz ham ko'proq o'sha mustaqil ta'lim olishga harakat qiling. Kelgusi darslarimizda uchrashguncha omon bo'ling.